Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarimiz. Jizzax somsa markaziga xush kelibsizlar. Jizzax somsa markazida o'sha mashhur 2 kilo somsamiz va qaylamiz o'yini bo'lyapti. Bugun Jizzax somsa markaziga 005 заправка da akalarimiz kelgan. Tirs tirs qilamiz, like bosib qo'yamiz, akalar. Dang dang dang, akalarimiz, bugun homiylarimizni tanishtirib o'tamiz. 250 ming so'm akalar logoped opamizdan chegirma berganlar. Oroldan 14-qator 7-magazindan Diyorjon akamiz nomidan zo'r original blender bor, akalar. Maza qilib oilada oilalarimiz ishlatishadi. Bo'lgani shu. Jizzax Bravo reklamalardan 200 ming so'mga chegirma berishgan. Jonlaringiz omon bo'lsin, akalar. Test drive Timurjon akamizdan, akalar, avtomobillarni diagnostika programma qilish bepul. Akamiz rekordni buzgan, 100 dollar. Akamiz uchun sovringa 400 ming so'm pul qo'ydi. 100 dollar, 400 ming so'm pul. Kim g'olib bo'ladi? Komment yozamiz. 3, 2, 1, let's go, akalar, o'yinimiz boshlandi. Xudo xolisa, akalar, shu o'yinimiz ichiga o'yin qo'shamiz. 005 заправка si Jizzaxda nechinchi yil ish faoliyatini davom ettirgan, nechinchi yil ochilgan 005 заправка? Agar to'g'ri topgan g'olibimizga, akalar, sizlar nomlaringizda gapirib yuboraman. 300 ming so'm pul mukofoti. Shunday kommentga tirs tirs qilib tashlab yuboramiz, akalar. Ulug', ulug' bo'lsin, aka. Olqishlar, mana jo'ralaringiz sizni qo'llab-quvvatlab turibdi, do'stlaringiz. Xudo xohlasa, siz g'olib bo'lasiz. Ziloldagi haqiqiy yuragida o'ti bor polvon polvon akalarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Like, komment esdan chiqmadi. Tirs tirs qilamiz, yaqinlarga jo'natamiz. Akalarimiz Bo'ldi, menga 13:44 da vaqtimizni to'xtatdik, o'yinimizni to'xtatdik, aka, o'yin to'xtatamiz dedilar. Akajonim, somsamiz ta'mi sizga ma'qul keldimi? Ta'mi zo'r, aka. O'yin ham xatlangan. Rahmat, Rahmat sizlarga. boringizga shukur. Somsaga gap yo'q, aka. Go'shtlarimiz, xamirlarimiz aytilgandek Hammasi joy joyida, aka. Boringizga Zo'r. shukur. Jizzax somsa markazi 005 заправка ni tayinladi. Qolganlarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Tirs tirs, akalar. Boringlarga shukur, sog' bo'linglar.